Assalomu alaykum hammaga, sizlar bilan man Kayman. Kay. Sizlar bilan biz bugun Skyblock'da kuchaymiz va ikkita sherigim bor. Bittasi Stave esa bir bola, bittasi Stave. Ismi Sherbek va Somboy. Biz Skyblock'da kuchaymiz. Tosh bo'lish kerak. Gapiringlar. Alo. Assalomu alaykum. Shunaqa. Assalomu alaykum. Men nega o'ynagan yo'q, men kirga. Videochilarim va yo'q. Ne chiqib ketding? Katta som ekan. Nega? Video ishlayman. Evet. Men Toshko'lan o'rniga tushdim. Mana Kirka beraman. Aytami? Ha, men. Boshqa faqat o'shani o'zini kuni. Yana boshqa paydo bo'ladi. Ne bilan? Onun lafından 40'da. Şimdi gapiramiz, video ishlashni. Yo'q, men. Kirkani menga bering. Hozir mana. Yo'q bor dedi meni. Qani suv? Mana kirka mana bitta. Kirkangiz bormi so'mi? Kirkangiz bormi? User. Gapir, gapir. Gapir, kallang qimlatma. Gapir, buni seni bot deb o'ylayapti bular. Xullas, men kirkamni chop bu. Men bolalar assalomu alaykum, men yerdan tushiraman. Yo'q, hozirdan emas. Temirgacha kuchayishimiz kerak. Husanboy tosh ko'vla. Tosh ko'vla. Assalomu alaykum menga. Videosida qilmaydi. Husanboy. Husanboy. Bo'ling. Mana ochiq meni gapirsalar men gidaman. Toshlar nechta bo'ldi? Sherbek. Kel, baqa. Mana bu. Ha, narsa beraman, balki mana aqtaman men mana usman. Mana u narsa. Ha. Ha, mana terakni bor-u. Terakni bor-u mana. Mana bu joyda o'stiring, o'sha ko'p terak ustiga bosib tur, oq narsada. Evet, aytmadik. Yo'q. Terak ustini bosinglar oq narsada. Bilan. Choping. Kirka beringlar deb. Kim ana? Stol. Choping. Bari teraklarni menga bering. Men zo'r narsa yasayman. Hamma terakdan. Orolni kattalashtiryapman. Ha. Kattalashtirib mana pastga ketyapti. O, olma tushdi. Olma tushib ketdimi? Voy, keldilar, ha. Men orolni kattalashtirimcha sen faqat shu ish bilan shug'ullan. Husanboy, sen Jo'mayman mengachi daraxt. toshchi Husanboy. Daraxt yo'q. Hikoya men terak chopay. Ha, bo'pti, kelishib chopaverib. Yekom chopay. Men orolni kattalashtiraman. Ne oluyor dara? Dara yaksin mi yana? Ya daraxt ekib yana qilar. Dara yakan yana olmuşam ben. Voy, tepadan daraxt tushmadimi? Yo'q, menga ham tushmadi mana. Tushirish kerak uni. Ekemeyin. Terak qolmayapti lekin. Terek var ekan, terek var ekan. Tamam, tamam. Ya. Qismishda. Bu terak tushdi. Bu yana tushdi. Ha, yetti teragimiz bo'ldi. Biz men boyman. Sop bo'yingni qiyin. Ha, men Sop bo'ying. Ha. Ha, menda qilmang. Va chichiverang, chichiveringlar. Skyblock o'ynashda chichi. Sog'imdan ko'rasan tiqqan. Ichida Monster Party bo'lsa, Yo, shu daraxt oldi, men boyman. Solib qo'yinglar. Yo, 5 ta bo'ldi, men boyman. Direktdan 5 ta va omadni qaranglar. Omad bitta deyiladi. Yo'q, e. Omad 2 deyilarim bu. Gay, nima? Wow! Qish qo'yib qo'ydim shuni. Kim gay? Kim bu? Daraxt tushdi. Yana qildi. Menga daraxt eng erta kim erchak qo'ydi? Elchi meniki. Shu kattaligi yetadi mana. Tek qo'ying degan. Qochib tursan. Men hamma bittadan bosib olsam o'sha ishlar paydo bo'ladi. Hey! Yedi telefon. Sindi. Nima bo'ldi, gay? Qotib qoldi. Sindi deyman. Xudoga shukur sinmadi. Olmos ko'lamay tushmaydi. Va hammasi kim ko'lab tashladi chuqur. Men emas, bu Saverenko. Ha, boshidan kirib boramiz. Ina. Isi. Sindi. To'xtab turinglar, ha kiraman. Qanaqadir bag bo'lib, meni to'xtab qoldi. Necha fest o'ynayapman o'zi? Davay kirdim. Bo'ldi, ishladi. Teshib yuboribdi kimdir. Kirdik. Yana bolalar. Bunaqa qani? Stavis. So'mada chiqib ketdi, anaqa qilyapti. G'or test emasmidin? Test emas. Bo'ldi, o'yin tugadi. Biz sizlar bilan keyingi qismda ko'rishamiz.